Aka, boyagi gaplar, shu videoga bitta aytib bering. Shu yo'q, shu bir yildan beri. Ey, haydamar aka, nima deyapsan sen menga? Ey? Men Hakimov Azizjonman, fuqaroman. Bir yildan beri qatnayman shu yerga. Ariza berani oxirxona. Arizaga juda ko'p marta ariza ham berganman, qabul ham qilmayapti, hujjatlarni ham olib qo'ymayapti. Участковый chaqiring sen. Tushunmadim, nima deyapsan menga? Siz o'zingiz tanishtiring, kim, ism familiyangiz? Shu yer boshliqman dedingiz. Chiq xonaga. Chiq, bor. Yo'q, ayting shuni, men. Bor, chiq deyapman Yo'q, xonamdan men. Plastik. Xo'p, baqirmay gapiravering, eshitaman. Yaxshi. To'g'ri, bor, ko'zimga ko'rinma. Asan bizni hozir. Men kirib ko'rib kelyapman, na salom bir haligi deysiz degan narsa yo'q. Yo'q ham, hayam deganingiz yo'q. Bor dedim. Plastik bormi? Bor, hali ariza ber dedim senga. Men senga tushuntirdim dastlab. Olmasa qayta, odam yo'q, bironta ishchi yo'q. Oxirxonada Sherali bor. Hamma eshikni ochib ko'rdim, aka. Oxirxonaga bor. Bironta eshik ochiqmi? Yuring, ko'ramiz. Qulf hamma eshik. Ey, nima deyapsan sen, bilat? Hı? Kel bu yoqqa. Xo'p, ayting. O'chir telefoningni. Nega o'chiraman? O'chir telefoningni. O'zim uchun olyapman. Nima sen? Qanday olasan нахуй? So'kinmang, so'kinmay gapiring. Men kirib O'chir telefoningni dedim. O'chirmayman. Men o'zim uchun olyapman. O'zim huquqim uchun. E, пидорас lar bilan sen o'sha huquqni bil. Sherali! Olib qol arizasini. Assalomu alaykum. Bor.